bismillah va salatu vassalom ala rasulullohi va ba'd. Barot kechasida haqida kelgan hadislar, birorta ham hadis, sahih hadis yo'q bu haqda. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan sahih xabar kelmagan. Xosatan bu kechasida qiling ibodat qilishlik, kunduzda ro'za tutishlik va hokazo, uni qandil kechasi deb ismlashlik va hokazo, mana bu ishlar shariatda bir sobit asarlar bilan, rasulullohdan sahih bir xabar bilan sobit bo'lgan emas. Bunda endi boshqa kechalardan farqli o'laroq, bunda ibodat qilishlik, xuddi Laylatul Qadrday qilib turib bu kechani xoslab olishlik, bu mumkin emas, bu bid'at hisoblanadi. Ya'ni buni kim qiladigan bo'lsa, bir shar'iy dalil keltirishligi lozim bo'ladi. Dalil keltira olmagan kishi agar dalilsiz buni qilsa, dinda bir yangi narsani chiqarib ibodatni qilayotgan bo'ladi. Nega endi shu kechani aynan 15-kecha yoki boshqa oylarda kunlari emas? Demak, bunda bir dalilga tayanib qilinadigan narsa bo'lyapti bu. Dalil sahih bo'lmagandan keyin dalilsiz bir narsaga amal qilishlik, bu bid'at degani o'zi shu. O'sha uchun ham musulmon kishi qilayotgan amalini albatta Alloh taologa to'at deb qilyaptimi, Rasulullohga ergashib qilish kerak. Rasulullohga ergashishlik uchun Rasulullohdan sahih bir asar sobit bo'lishligi kerak. Lekin bu bobda, bu masalada birorta ham sahih hadis kelmagan ulamolarda aytishi bo'yicha. Shuning uchun ham bu kechani boshqa kechalardan farqli qilib o'tkazishlik bid'at hisoblanadi. To'g'ri, masalan, odam hamma kechada ibodat qilsa bo'laveradi. Hamma kecha, yilda masalan 360 kun, 365 kun bo'lsa, hammasi biz uchun ochiq. Xohlagan kechangizda turib namoz o'qing, ibodat qiling. Lekin muayyan bir kechani xoslab olishlik, buna to'g'ri bu. Bo'lib ham kutib yurib, mana shu kuniga kelib, shu kuni xuddi Laylatul Qadrdek bir-birimizni tabriklab, o'sha kuni ro'za tutib, o'sha kechasi namoz o'qishlik. Bu narsa, Alloh alam, dinimizda yo'q bo'lgan amallardan.